Kallasa marginal arteriya sindromi. Bunda korpus kallozum marginal arteriyasi bosh miya oldingi arteriyasining shoxi bo'lib, frontal o'choqning medial va orbital yuzalari hamda kallasa marginal oldingi qismining qon bilan ta'minlanishida ishtirok etadi. Uning qon o'tkazuvchanligining buzilishi gepatobiliar sindromlarning rivojlanishiga, frontal apraksiyaga, keyin elementlari va xotira buzilishlariga olib kelishi mumkin.